Ha, Ergash aka tinchlikmi? Arendaga qo'yib yuborsiz magazinni? Ha, qo'ydim arendaga. Kimga beryapsiz uni? Sartaroshga. Sarta. Voy блин. Meni kelmasin deb qo'lingizdan kelgancha harakat qilyapsiz, a? Ha, sen qarz olib ketaverding, arendaga beraman. Darrov ishlang yurishmasa meni aybdor, a? Bo'pti, men семечка oldim. Qarzga bermayman. Qarzga emas. Vaqtincha keldi, bu yoqda. Hey, to'q! Hey! Ha? Magazincha ketdi. Uymi? Magazinchi emas, magazin ketdi, magazin. Hech kim bir yerdan ham qaytmay qo'ydimi? Haqiqatdan. Hozirgi bolalar yashayaptimi deyman, nima bo'lsa ham. Gap yo'q degan. Gap yo'q. Nima gap yo'q? Yerdan qaytmaydi, gap yo'q-da, nima deyman? Ey, hech kim yerdan qaytmayapti-ku, lekin Akmal jo'ramiz borki, ichki-yu. Fermerni qizini olgan. Shu xotindan qaytibdi. Nimaga? Yigit chiqmabdi. Shunaqasi bo'lgan. Ha, xotin kelgan, eshik taqillatgan, yigit chiqmagan. Yigit uyda yotgan Akmaljon. Xotin haydab yuborgan. E, iPhone 10 chiqdi. Dahshat ekan, ha. Lekin ayrim qizlar rahm keladi-da. Nima? Ololmaydi-da. Oladi. Ololmaydi. Oladi, oladi. Pul yo'q, oladi, yomon oladi. Ovozchan qara. Ovozga chiqmoqchiman, ovozga. Muhabbat nozik tuyg'u, yirtilsa yama bo'lmas. Yamasa bo'ladi, e, nechtasini yamay yotibdi. E, mana veligim tashlab keldim. Ha, bittaga olib ketasan dedi. Ha, veligmi? Yaxshi ko'rgan yoringni Husniga.